Hakerler Oliy Majlis Senatining saytiga hujum qilib, uni yotqizib, kiber xavfsizligi salomlarini qoldirib ketishibdi. Hozir kirib qaradim, sayt joyida, lekin mana mana shunaqa holat bo'lgan ekan. Bu nima degani? O'zi kiber xavfsizligi uncha katta ahamiyat berishmagan bizda. Masalan, oldin o'ylashimcha, mening o'ylashimcha, odamlarning hujum qiladigan odamlarning bilimi past bo'lgan. Va xohish ham bo'lmagandir, agar bilimi bor bo'lsa ham. Hozir esa hammasining bilimi baland va umid qilamizki, xohishi haligacha ham yo'q. Masalan, agarda ba'zi bir joylarga noutbuk yoki fleshkalar bilan kirishni ruxsat berishmasa ham, bu narsa ko'pincha nomiga qilinadi va aslida ana shu fleshkalar bilan istasangiz kirib ketish yo'llari bor va bemalol har xil ma'lumotlarni olib chiqishingiz mumkin. Shuning uchun kiber xavfsizligini davlatda yaxshilab ko'tarish kerak. Bu bo'lmasa, bunday holatlar qaytarilaveradi.